Musulmon farzand o'zini ota-onasiga iztirobni, qayg'uni kelishiga sabab bo'ladigan ishni qilmaslik kerak. Qarang, ota-ona qarib qolgan paytda, qo'lidan biror bir chora kelmagan, sizga yordam qila olmaydigan paytda ko'chadagi muammolaringizni aytib, uyingizdagi kamchiligingizni aytib, ularni siqishlikdan nima foyda? O'zi shu yoshga kirgizib qo'ygani, uylab qo'ygani, joylab qo'ygani yetmadimi? O'g'il bolalar, do'ppimizni bunday yerga qo'yib turib bir o'ylanib ko'raylik. Ko'chadan faqat yaxshi gapimizni olib kelaylik ota-onaning oldiga. Ota-ona u qoppas axlat tashlaydigan. Ko'chadagi qiyinchilik, ko'chadagi yetishmoqchilik, ko'chadagi muammo, mushkulotlarni ko'tarib olib kelib, ota-onaga to'kib yaylatda banda. Yoziladi. Bir o'sha bolalar bilan gaplashgan edim. Ota-onangga aytish kerak emas desam, nimaga deydi? Nimaga aytish kerak desam, yoziladi mating deydi. To'g'ri, ota-onangasi yozilasan, ota-onang nima bo'ladi? Sendan boshqa yana 5 ta farzandi bor edi. Endi ular ham hammasi kelib turib shu boyagi g'amini, tashvishini tashaversa ota-onaga. Ota-ona nima bo'ladi? Tezroq tugaydi-da. O'shuning uchun kenja farzandlar bormi, ota bilan qolganlar? Bormi? Qo'l ko'tarib qo'yinglar-da. Aka-ukalar chiqib ketgan. Ha, sizlarga bitta narsa o'rgatib qo'yaman. Shunaqa g'idi qilayotganda, aka, "Menga chiqing" deb turib, "Nechaga kirdingiz?" 45 ga kirdingiz. Men 25 ga kirdim. Siz 45 yil ota dedingiz, 45 yil ona dedingiz. Menga ham qolsin bular. Olib kelsanglar, yaxshi gaplarni gapiringlar. Bo'lmasam ko'chaga tashlab, bo'lmasa kelmanglar. Sizlar dardinglarni aytib ketasizlar, menga keladi. Ota-onam o'ziga keladi. Shuning uchun yaxshi gap bo'lsa gapiringlar, bo'lmasa o'shuni gapirmanglar. Devoraveringlar. Otanglar, enalar esa xursand bo'ladi. To'g'rimi? Yo biz nima qilamiz? To'playmiz bir oy demay. Endi qanchada borasiz uyingizga, bilmayman otangiz uyiga. 10 kunda borasizmi? 10 kun to'playsiz. Borib aytasizda, nimaga otangizga aytyapsiz, bilasizmi? Qo'shinga aytsang saqlaydi yo fosh qilib yuboradi. Do'stingga aytsang ham shunaqa. Kimga aytasan? Haqiqiy do'st bo'lgan otangga, onangga aytasan. Jay namozda Allohga aytganda shu dardingni, ota-onangga faqat shirin gaping qoladi. Kenja farzandlar, bilib oldinglar-a? Sekin olib chiqib turib, opa yo aka, yaxshi gapingiz bo'lsa gapiring bularga. Yetadi bularda hayotda ko'rgan issiq sovug'i. Devoravering. Ota-ona faqat duo qilishda keladi qo'lidan. Shu duosini dilini ezmasdan, qalbini ranjitmasdan, chiroyli suratda duosini olib chiqib keting. Kelinglar shu g'amda ota-onaning yelkasidan olib qo'yaylik.